Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, qadrli kanalimiz a'zolari. Xudo xolasa navbatdagi komplektlarimiz tayyor bo'lgan azizlar. Mana xudo xolasa Kapalak fasondagi komplektimiz xudo xolasa ikki xil holatda tayyor bo'lgan. Bunisi шампан цвет, hollari MDF da bo'lgan azizlar. Stulni мочалка si 12 sm qo'yilgan, doimiyda materiallar мощный material qo'yilgan. Oldi gullari keltirilgan, orqasi high-tech holatda ishlangan, orqasiga однотонный holatda qo'yib berdik. Однотонный qilib, скромный holatda ishlab berdik. Xon taxtasini ham размер i 3,20 ga 1,20 qilib ishlab berdik. Oyoqlarini bemalol xon taxta qilib ishlatsanglar bo'laveradi. Xudo xolasa aloqaga chiqsanglar bo'laveradi azizlar. Xuddi shu komplekt holatini 6 million so'mdan qilib beryapmiz o'zimiz obunachilarimizga, shu оптом narxida qilib beryapmiz azizlar. O'zimizni kanaldan olib aloqaga chiqsanglar, sizlar 200 ming to'shakchalari oldingi videolarimizda bor, shularni bonus sifatida qilib beramiz. Xo'p, xonani aytib o'tadigan bo'lsak, yonlarini ham bir ko'rsatib qo'yamiz. Shunaqangi high-tech holatda, yangilik holatda ishlab berdik. Xuddi shunaqa yonlarini ham gulli qilib beringlar desanglar, xudo xolasa 6 milliondan qilib beramiz. Yonlarini ham полный aylantirib, naqsh gullar qo'yib beramiz mana azizlar. Xuddi shunaqa bo'lsa, yonlari ham shunaqa bo'lsa, xuddi shu komplektimizni hozir yana bir oqini ham ko'rsataman sizlarga azizlar. Ikkovini Sharxonga qilib beryapmiz, o'zimiz Andijon viloyatini Sharxon tumaniga, Sharxonga hunarmandlar markaziga jo'natyapmiz azizlar. Xudo xolasa оптом narxlarda qilib beramiz, chiroyli qilib, bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Yong'oq yog'ochda bo'lgan azizlar. Mana xudo xolasa navbatdagi oq materialligi azizlar, oq цвет da bo'lgan. Mana xudo xolasa buni ham xon taxtasi 3,20 ga 1,20 holatda ishlandi, MDF. Oyoqlarini ham bemalol xon taxta qilib ishlatsanglar bo'laveradi. Materiallari doimgidek мощный material qo'yib berilyapti. Stulni fasonini aytib o'tadigan bo'lsak, atirgul plankali azizlar, yong'oq yog'ochda bo'lyapti. Xonini bunisini yonini ham bir ko'rsatib qo'yamiz. Agar shu holatda, mana shu yoniga gul qoqilmaydigan holatda bo'lsa azizlar, 5 million 900 mingdan qilib beramiz. Yo'q, gul qoqilsin desanglar, 100 ming qo'shilib beramiz, 5 million 6 milliondan qilib beramiz chiroyli qilib. Yog'ochlari 100% yong'oqda bo'lgan. Buni ham orqasini high-tech holatda ishlab berdik, однотонный materiallar qo'yib berdik. Bunaqa o'ta bejirim, o'ta gulli majmua bo'lmasin deganda shunaqa qilib berdik azizlar. Xudo xohlasa bemalol aloqaga chiqsanglar bo'laveradi, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yasiz va bir dona like tugmachasini bosib qo'yasiz.